بچه همین دلت کدامش کشید همه اپای مفتونه میگه ما گوشتینگ میگیرم. Alaykum uzoq-yaqindan kelgan aziz mehmonlar, mehmononi aziz, aydur nazdik omadani mehmononi aziz, mana imruz go'shtini nohiyaviy nohiyai shahri Tuz dehayi Qizilobod tashkil shudam. Hammatona tabrik mumkinim. Ay 24 noyabr ro'zi parcham 24 noyabr kuni Tojikiston bayrog'i tashkil bo'lgan kunni bilan hammalaringizni chin qalbimizdan tabriklaymiz. Hammalaringizga uzoq umr, sog' salomat. Kelgusi mana shu bugun kunlarda edi. Hammamiz mana shu to'ylarda, mana yaxshi kunlarda uchrashaylik. Aziz do'stlar, aziz polvonlar, як чиза ай шумо илтимос хотиррасон мекунем ки polvon qat'i 10 кас набиёин. Ҳама полвони худашро роҳӣ кунед, худаш биёяд, худаш дуо мегирад, худаш гӯштин мегирад. Шумо ҳама рафта гӯштин мегирем, дига набиёин. Ман роҳӣ кунед, ман одамо ҳаста қабул мекунад, гӯштина чӣ мекунед. Дига набиёин, илтимос ай шумо. Якта полвон мебиёед, 10 кас қатъӣ мебиёед. Бачаҳо, ай банд берун бироин. 5 метр ақиб. Ey halol. Avvalambor assalomu alaykum. Mana shu Shahrituz Qabadon Beshkent. Xatlon viloyatida ba'zi kelgan jam bo'lgan mehmonlar xush omadid. Xayr maqdam ekan. Avvalambor sizlarga uzoq umr, sihat, salomatlik, eng qimmatli baholaringizni ayamay kelganlaringiz uchun sizlarga yana bir bor kattadan katta rahmatlar e'lon qilib qolamiz. Avvalambor mana shunday davraga, mana shunday kashonaga, mana shunday yurtga, mana shunday yurtga o'zining halol mehnatini namoyish etib kelayotgan. Bundan bir necha yil muqaddam avval o'zi go'shting bilan xalqqa tanilib kelayotgan bugun ukamiz Nurullabek. Uning otalari Abdug'afur bobo, Hoji bobomiz mana shunday dunyoga yetkazgan. Bugun do'stlar Abdug'afur bobomizning eng kenja o'g'illari Nurullabek o'zining bir necha yil muqaddam Rossiya safarida yurib, halol mehnatini yig'ib terib, xalqimga to'y beray deb Shahrituz Qabadyon Beshkent Vag'ish vodiysida o'zining xalqidan duo olay deb halol mehnatini namoyish etib yurgan Nurullabek ukamiz. Mana shu yerdagi Abdug'afur bobomiz mana shu davrada do'stlar. Sizlardan faqat bitta iltimos qilyapti. Bitta iltimos qilyapti. Mana shu Abdug'afur bobomiz mana shunday yig'ilib, tig'ilib bugun halol mehnatini xalqqa namoyish qilgani kelgan. Tinchgina olishimizni davom ettirgan. Olishimizni tinchgina o'tkazaylik deb kelgan. Belda belbog'ini mahkam bog'lab, yorga yetar ko'ngli bo'lsin. Har yigitning bitta orzusi, har bir yigit o'g'illi bo'lsin. Chopqilasin ketidan qolmay, ota o'g'il sirli bo'lsin. Ot o'rnini toy bosar mudam, disar bo'lib otajoniga, ham mehribon onajoniga duo bering, duo bering ey vatanim elim, har bir yigit o'g'illi bo'lsin. Mana shunday olishlar va uloqlar yana bir bor davom etsin. Keling do'stlar, chiroyli daramizga Abdug'afur bobomizni yana daramizga chorlaymiz. Marhamat qiling bobojon. Allah ya amin. Shu uzoq yaqindan kelgan og'aynilar, birodarlar, aka-ukalarga 100 bor, 1000 bor rahmatlar bo'lsin. Shu izzat qilib shu yerga kelibdi. Allohim shularni ham shunday izzat qilsin, nima niyati bo'lsa niyatiga yetkazsin, shunday to'ylar qilishni ato qilsin, hajlarga borishni ato qilsin, topganlarini hammasini Allohim to'ylarga buyursin. Amin. Mana shu Abdug'affor hoji bobomiz bergan duolari mana shu xalqimizga yana bir bor berilsin. Qafo rais bo'ldi, memona. Hamma kasari memona. Bobro, qafo rais bo'ldi. Bobro. Bobro. Bobro, buyurun. Az qafo rais bo'ldi, memona. Як кас memona. Tamom digar kas na memona, як кас memona. Chiqmadi. Man naguftum peshimada buyuribdi, naguftum. Orqaga, orqaga. Shunday bo'lsa qo'ymayman, hech kimga qo'ymayman shunday bo'lsa. Orqaga. Orqada odam yo'q-ku. Orqaga. Shit. Halol, halol. Peshmon bu. Bu tarafda. Orqaga, orqaga. Ey, o'rtoqlar, orqaga. Aslanbek Havadyandan Shah polvonning o'g'li. Shah polvonning o'g'li Abdulvahid polvon. Hazbek qavada. O'zining tengi bo'lsa 40 yoshdan baland polvon qilishdan. Ikkovini o'zi tengi bor devga. Bir bo'xcha, bir pul var, omlab akbar. Yozing. Mug'rid Qiziloboddan Mug'riddin polvon keldi. Og'abek Mug'riddinjonni ham umri uzun. Jahon chempionatiga olib bo'lyapti. Shu chempionatda olishmoqqa shu Tojikiston sbornisida mana shu ukamiz ketgan. Shular bir duo beringlar o'rtoqlar. Sog'lik salomat, obro'li bo'lib, chempion bo'lib, nasib bo'lsa shu o'rta bo'lishga kelib, shu chempionliklarini nishonlashni hammamizga nasib qilsin. Amin. Umrlari uzoq bo'lsin. Doim doim pesh. Amin. Allohu akbar. Ey o'rtoqlar, davrada dev. Oyiq borma, bo'ri borma, jondor borma keling. Borma, kelsin. Familiya ne? Ey o'rtoqlar, mana O'ral akam yuvarsin tog'asini. Shu O'ral akamning ham umri uzoq bo'lsin. Topganlarini to'ylab yursin. Ko'nglida ne niyat bo'lsa niyatlar niyat qilsin. Allohu akbar. O'ral aka, O'ral aka. Nurxon aka keldi mana. Nurxon akamizning ham umrlari uzoq bo'lsin. Topganini to'ylab yursin. Qo'shgani bilan qo'sh chaqarsin. Allohu akbar. Umar Ali adını bağışlan. Ha, boqtirishganing nima o'shindan seni. Alaykum. Ey o'rtoqlar, mana eplatin. To'ygonlarning bobolari, Nurullo polvonning do'stlari, ya'ni gruppasi Akula degan polvonlar gruppasi. Arqaga kel. Mana endi buni hisobini olaman. Shu gruppasiga Allohim uzoq qilsin. Nurullo to'y bersin. Hammasi sog' salomat bo'lsin. To'qlarni doim to'yga bersin. Hammasini qo'shsin. Ha. Ikkovining ustiga yozing. Ikkovining ustiga bir bo'xcha 20 so'm puli bor. Mana Jahongir polvon ketdi. Bu Jahongir polvonni ham umri uzoq bo'lsin. Topganini to'yga bersin. Ota-onasiga sodiq farzand bo'lsin. Yelkasini hech ko'rmaydigan polvon bo'lsin. Nasib bo'lsa shu devdek polvon bo'lsin. Quvonchbek yozdi, Quvonchbek. Sardarbek Shartov. Ikkovining ustida bir choy sarkas bor, Allohu akbar. Shaboz yozing. Ha, bu meni oldiga keldi. Shaboz. Nihoyat yovon. Shaboz, nihoyat yovon. Shahobiddin Bavjuvon. Ikkovining bir xonada kelib, yak kelinlik xoli 50 somon pul olmaydi. Bana verin, Zahmete koyam onu dedi korna akıyor. Arkaga bak. Hey! Arkaga. Arkaga bak. Arkaga. Arkaga. Başının aldığa gelesem ki koyam. Arkaga. Ha. Arkaga bak. Nima geldi? İsa var mı sizlerden? Ha? Arkaga. Arkaga bak. Arkaga bak. Arkaga. Arkaga, arkaga. Polvon halol seniki bor axir. تگر بیایید کی باشه میگیرد بیا بچه خیرالله فرقات همجا قفا بگیره بچه ها همجا قفا بگیره نمیمارانه که اکان کسا Nurullo polvon bir ming oldim aka. Kurash bir minutga to'xtasin. Kurash. یک دقیقه بیستیم بچه. Ey polvonlar, yak minut. O'rtoqlar, ana bugungi yig'ilishimizning sababchisi, ya'ni shu to'yga, yana shu kurashga homiylik qilayotgan yigit mana Nurullo polvon. Nurullo polvon yangi aytdim, bu vaha deb, shu vaha shu Shartuz Qabadyan Beshkent Jiligol buyog'i Regarga davr bizning vahamiz, vahamizda o'zining vesi bo'yicha nomer 1. Ana shu ukam bundan bir 3 yil oldin edi, menga bir iltimos qildiki, Hoji bobo, men ham bir to'y qilsam, bir xizmat berasiz deb iltimos qildi. Mana shu kun bugunga to'g'ri keldi. Shu o'rtoqlar, shu Nurullo polvonning eng birinchi mening balishik bo'lgani mana shu polvon. Yiqitganda ham zo'r yiqitadi, yiqilsa ham zo'r yiqitadi. Hech qachon janjali yo'q orada. Polvon bo'lsa shunday bo'lsa, yiqilsangiz ham, yiqilsangiz ham davrada to'g'ri chiqib ketsangiz, hamma otangga rahmat deydi. Otasiga rahmat. Mana bugun shu yerda yeyib osh berdi. Bugun mana olish beryapti. Shu yigitlarning umri uzoq bo'lsin. Shu to'y bo'layotgan yigit shu ota-onasiga sodiq farzand bo'lsin. Nasib bo'lsa shu yigitning ham umrlari uzoq bo'lsin. Otasiday, bobolariday polvon bo'lsin, chobaqon bo'lsin. Nasib bo'lsa elimizga, xalqimizga, ota-onasiga bir kasbi koriga yaraydigan farzand bo'lsin. Umrlari uzoq bo'lsin. Shu Nurullo jonim ham qo'shganim bilan qo'sha qarib, shu kelinimizning ham umri uzoq bo'lsin. Rahmat hammalaringizga. Qafo, qafo bizarin aka. Bag'dod بنویسین. Bag'dod از ناحیه سر. آنجا ماشین قدگی شادمان احمدین تامرات هر دو دیگه همشه خفه بگیرین اکا ممکن Siz نمیمانه اکا دو تاشتا دو تا بیاریم من پروانا میگه که یارجه اومده میگه خفه میشود میگه اینا دو پهلوان کلان در میدان شتگه کلان به دلت میزنه بیانه. 70% задӣ, ҳалол. Заминда кор накӣ, заминда ягон чиз нест. از 40 کیلو یکی 100 کیلو میکنم. این یک خدای خود میتونه هیچ کم نیست. بیا بشین. حالا بنویسین 70 ناحیه سال. سعدالله از ناحیه قوادیان یک گوسفند 50 سامان پول. آمین. خدا قبول کند. الله اکبر. گوسفند از 40-50 کیلو زیاد است. ما بیایید. خوستان پروان از ناحیه یوان همینه بیایید. دلت میزنه بیا. بیا دلت بزنه بیا. دیگه نه بیا. Ziyadullah Palvan sovg'asi keldi. Yigitga ham umri uzoq bo'lsin. Topgan to'ylarga buyursin. Katta polvon bo'lsin. Nasib bo'lsa yelkasi yer ko'rmaydigan. Алло, чисто. سنت از ناحیه شهرتوز هر دوستا یک بوس 50 سامان پول. آمین. الله اکبر. الله اکبر. Shu ham umri uzoq bo'lsin. Topganni to'ylarga buyursin. Qo'shqari bilan qo'shga qarisin. Nasib bo'lsa shu ukamga ham shunday to'ylar o'taylasin. Doim boshimiz to'yda bo'lsin. Rahmat. Shu ukamning ham umri uzoq bo'lsin. Katta polvon bo'lsin. Nasib bo'lsa davrani to'ylab yuradigan polvon bo'lsin. Sayraman از ناحیه ایستار شهر ایستار. Shodmon polvon keldi. Shodmonjon Xursand. Navoiy Yaron. Qo'shqonlar bilan qo'shqa qarin. Shunday to'ylar berib yursin Alloh. Balochda یک بوز 50 سامان پول. آمین. الله اکبر. کما bir min Kelyapti. Shu akamning ham ko'nglida ne niyati bo'lsa niyatidan ziyoda bo'lsin. Nasib bo'lsa shunday to'ylar qilsin. Nevara chevarasi ko'p bo'lsin. Oilasi bilan doim sog' salomat yursin. Allohu akbar. Rahmat. Akam keldi. Farzandlarini farzandlari nasib bo'lsa shunday to'ylar qilsin. Hammamiz shu kishining to'yida xizmat qilib bizga ham to'ylar. Amin. Allohu akbar. Nasib bo'lsa chaqirasiz aka. Nasib. Ey گوش کنید میهمانان عزیز. پروانه کلان کلان بچه‌ها، ای مردم، یه اعلان دیگر. همه در ناحیه شهرتوز یک دخترک مفتونک گفته که دخترک در همینجا گوشته میگیرم گفته است و گردن گرفته است. مرحمت بیارم اون مفتونه هست اونجا مفتونه. بیا بیا پا سپردیکس آمد. شما انتظارم. حیدر پروانه از ناحیه عاشور پروان از ناحیه یوان. حق بوز بیکار گوسفند یک گوسفند 100 سوم پول یک باغچه. آب خدا قبول دید. آمین. الله اکبر. ای بچه‌ها دیم طبق بیا همینجا آمدگی ها مهمانان عزیز دور اینا بچه ها همین دلت کدامش کشید همه اپای مفتونه میگه ما گوشتنگ میگیرم تا آخراش هم میگیرم. میگه بیا Кадоме ки дилит кашид, марҳамат. Ҳамин сени соли худиш тоғри гирад ака. Мобайн ҳаминҷа як 100 килога нашинан ака, 80 килога нашинан, мобайн ҳамина дар вазминаш тоғри биёд, бишинан ака. Rahmonali yakın. Берун бироян акам, қафо палвон даромадаги, майдон даромадаги одамо ҳама берун бироян ака, илтимос аз шумо. Мумкин нест қафо бигзарен ака. Қафо бирин, қафо. Мафтуна бинҷа бин. Ey o'rtoqlar, mana Sayfi akamiz kelibdi. Shu Sayfi akamizni ham ko'nglida ne niyati bo'lsa, niyatidan ziyoda bo'lsin. Topgan Maftuna. Inja bu. Maftuna polvon bu. Mana Hey, go'sh kirin. Chalay tillo memonim. Mane kilo. Tillo mane. Bolashda 150 somon bekor, 1000 somon tillo chi. Kimga? Gushor. Gushora. Gushor, gushor. Kim ayat? Ay 1000 somon ziyod ayman. Bacho 150 somon bekor. Azma. Нест. Райфа. O'g'ildir, qizdir farzand berib, nasib bo'lsa elda chaqirib, bir kun osh, bir kun tilak olish berib, sizga ham ota aylagan bo'lsin. Allohu akbar. Rahmat. Guspand 200 so'm pul. Xudo qabul berdi. Allohu akbar. Suhrobjon keldi mana. Hey, düğüm tabak, qani düğüm tabak? Chiqdi, chiqdi bola. Yakupchi, Yakup tabakchi. Ha. Jasur polvon yozing. Jasur polvon. Jamoati Paxtabod. Parsizdan Abdulfaiz. Ikkovining ustiga bir bo'xcha. Bir zemli patinka. Bir adiyal. 20 so'm puli bor, obin Xudo qabul qilsin, Allohu akbar. Shuni bekorga aytingki. Mehmonlar aziz go'sh keling. Qadam polvon judo shavat. Bu peşimada nabiyoi ki ma guspand burudim u mayi burudim. 20 somoni pul metim judo shavat. Rah puli meshavat. Bizanin megirin. Em maraka mardi maydon ayak juro. Necha avval nashud guftagin gap nest. Mezane megiri. Nabosha ne. Ey bacha, David. Qo'lni qarla, hammasi berib biron aka nima? Namani rasmon namani guftasa. Ey bu biron aka. Bu biron bixiz bixiz hozir. Bixiz. Bu aka, bu biron, bu biron. Ey bacha. Hofiz. Biyo besh rasmon biyo memona. Biyo besh rasmon. Hofiz. Hofiz Hamza. Hozirda yak. Batinka izlaymi? Batinka izlaymi? Ya bo'xcha 5 somon. Usta Soat bobo. Usta bobo, Qavadiyona usta Soat bobo kelibdi, mana shu yerga bir kelsin. Usta Soat bobo biyo ancha biyo yomon biyo aka. Daqjashdagi. Ey bacho, Ramzon. Alisher Ishon. Ikkovining ustiga bir mashincha. Usta Soat bobo bormi shu yerda? Usta Soat bobo kelsin shu yerga. Mikrofonni oldi keyin. Mayda mashincha. Hey, hey mardon. Hey aka. Ashvoy palvoni iltimos. Ha, qafo bizaning aka. Mehmonon aka. Bir rasmon birin mehmonon aka. Beg'az rasmon yag'on kas mehmonon aka. Ena rasmon amjashdagi aka. Hammamiz. Hammamiz. Alo. Rahmatullah yozing. Rahmatullah yozing. Rahmatullah Yangavat. Nohiya Qavadiyon. Sadullo az nohiya Qavadiyon. Haydar az nohiya Boshroq. Havolin Bishir. Dardigarov bermaydi. Har dushta 4 sona buqa. Amin. 50 somon baloshga tumon Allohu akbar. Haydar bilan Aka Feruz. Aka Feruz. kilo mezana halol. اگر دادا خان پروان آمدگی باشه یا بیاید اینجا از شهر ترسونزاده یا پروان آمدگی باشه بیاید از شهر ترسونزاده. بچه‌ها همینجا اونجا تکلیف غلطیده است همه در بیرون ازبکستان مهمان آمدگی پهلوان ها مرحمت در میدان اکا شهر ترسونزاده شهر حصار آمدگی باشه مرحمت بیا اکا بدرو اکا میدان بیا. Şavkat Nurali hikoyaning ustiga bir xoli gilam, bir zimni patinka, bir adiyat, birta termasi bor. Yangilarni xursand qilasizlar. Ha, xursand o'tin mekini yanga. Hozir pishing. Ismoil o'tin. Pishing. Majbur makine, majbur makine da kafa, kafa, kafa kine da ka. Bubro kafa ka, bubro, bubro, bubro kafa bubro. میگه که کی باشه میبرم میگه آره کی باشه بیارم اگر ما باشه ما میمانیم. حالا اسب هستن، ماشین هستن، شتر هستن بالاشتن. اگر که آدم بیاید مرحمت کی باشه بیاید. Salama esa, salama esa, muxliso, salama esa, shahri tut, sharvachaya, yesa. همه دل نباشه بیاین. ای مردم همه شهر ترسونزاده داداخان پهلوان آمدگی باشه بیا گفته است دادا میدان و تکلیف غلطیده است بیا که داداخان آمدگی باشه بیا نکا. کی آمدگی باشه مرحمت بیاین اون مارمت یا غالبیت دارم. Ya بچه قزلاباد TV kanalı katı acayip TV kanalı her dışda meydan monun da bir berun buraya mümkün nes güftesi aka. Hemen de kanala da meydan mon güftesi aka. Diğer berun aka. Aka bıkızın. Bıkızın aka. Bıkız bıkız bıkızın aka. Yok bıkızın. Mümkün nes güftesi aka. Elo kadesa mümkün nes aka. Nakine mkar aka. Берун ака. یک باشه اسرائیل پهلوان در همین میدان باشه بیا کن مرکه باشه بیا کن مرحمت. اگه در مانده چیک مانده کن افغان ای دست چیک باشه اگه برو میدان ناحیه یاوان ای میمان آمدگه ایشان حمزه آمدگه یک بیایه تبریک کنم. همه ایشان حمزه آمدگه باشه یک بیایه یک تبریک کنم. ایشانی حمزه از ناحیه یاوان آمده. مرحمت. السلام علیکم برادران، مهمانان، کلی مردم بننگ ناموسی تاجیکستان من ناحیه شیربچه‌های شهر توس. اولا همه شما پهلوانان، سایجشان، کارکنان من ارگان برای روز پرچم ملی که این بهترین مقدسات است تبریک میکنم. دوم خوش به حال بالای بابای عبدالغفار که در همین میدان سومین معرکه را میتیه. دعا میکنیم که بچه‌کش امروز دراز شود، پرچم بردار دولت تاجیکستان ما شود، همه خیراش بسیار شود. من همین استادای ما امروز دراز شود، ایش نه یا 5 سال انمی bir yosh xotin olsa. Ey, chechemni qo'yib ber debsa, bir yosh olinga. Birodarlar, mehmonlar xush omadid. Nuri dedi toji sar, havo biri pahlavona, mehnati hami xil sohibkoro, hami xil sarbachor bidone. Mana holi یکی از پهلوانای شناخته جمهوری شربچه تاجیکستانی زیادیلا پهلوان با تخلص دیو ایلنسکی رایون لس فنگ فنگ عبدالغفار خنشوتک فیخسفو عبدالغفار شربچه یس السلام. اکلاو زیر شما قور نمیدانه، من خودم میدانم. این میگه که otam vaqtida shu yerda, otasi shu yerda. Яке аз паҳлавонои шинохтаи ҷумҳурӣ шербачаи тоҷикистонӣ Зиёдило паҳлавон бо тахаллуси Дев Айленский район Лес Фенг Фенг Абдуғаффор Ханшутак Фихсасфо. Абдуғаффор Шербача ес ассалом. Акаллав зири шумо қавр намедонӣ, ман худум медонам. Ин мега ки отам вақтида shu yerda, otasi shu yerda. Devjon mana aka ya bor ҳамин дев ай чил боло я тибро я маърака нишон теяка девда. Бозам меҳмонҳо хуш омадед, нури диду тоҷи сар. Дуо мекунем ки ватани азизамон Тоҷикистони гулгулсуфгони мо бо ҳам хел обод тинг боша. Шукрони ҷаноби олӣ мекунем ман ҳамин бародаро, ҳамин тингӣ оромие ки мана мардум ҳама ҷо омадияд. Хуш ба ҳоли ҳамаи мардуму ба ранги номуси Тоҷикистон, барои ҳамаи мухлисон мана хоки потон шав. Қайди музика набоши ки раст кунам. Барои Ҳоҷиҷон палвондам раҳмат, шумодам раҳмат. Яке аз устозони тамоми мураббиҳои Тоҷикистон Иззатов Хайриллоҳ аз Кулобзамин омада. Хуш ба ҳоли устози муҳтарам Иззатов Хайриллоҳ, хуш омадӣ. Аки Ҳошим, хуш омадед. Меҳмоно, аки хеле маъракаи бисёр шумори бачаҳо намешиносанд, ҳаматон хуш омадед. Барои ҳурматтон раҳмат, Худо маъракатон обод шавад. Эй, ҳамин бир chiroyli yosh xotin olsin. Klubdan, klublar yo'llar yazini yaxshi ko'radi. Rasvo bo'lasan, hamma. Ey, sen senga ijozat. Katta rahmat, gaplar. Rahmat. Ey, rahmat, tashakkur. Rahmat. Ay, sat so'rashaving. Ziyodillo. Ziyodillo. Noyi Rudaki. Ne Ali? Bu to'xtamiz. Ey bachor, bamiz istadaki hammasi o'tiradi robota. Ho, ho, qafo, qafo, tamam qafo. Ey, ki gushla megra pesh rais bor memonan aka. Ina ya buqara memonan. Pesh rais bor bitirgan aka. İsmail yazın, İsmail. Bilaversin. İsmail. Sunnat Çartoz. Ey mardum. Hamid jiyan ameza ishrat do'sta. Xayrilla polvon jiyan ismi Hamina ya Yak zemli patinka. Abdumalik nom do'shta aka. Hamid bacha niyat dorad mega sol oyanda hamid qil go'shtni bitam ya tuy malaka kalom kunam mega hamma marduma da'vat kunam mega. Ya duo bita hoji ya duo ka Xudo iqbol tatar hamid niyatin qabul shavar aka. Amin, Allohu akbar. Şahriyar yazın. Bilaversin, Şahriyar. Emir Malik. Shodi son. Hoji Abdug'ofur aka bir kelasma to'g'ri aka. Ya zemli patinka. Ya termos. Ey bacha, yak gurdiga yak talab kadagi bacha o'g'day. Haminja Nurulbek xeshtavarish meshad. Hamin Odilbek yak niyat do'shdan. Hamin niyat Xudo birasonan hamma kasa yak bir bor digar aytuy taklif bergan. Ilohi amin. Hamma yak gudagdor shavat, ya bacha shavat, bacha tuyisha ishtirok qilamiz. Amin, Allohu akbar. Bilaversin. Abdug'ofur aka biyoy yak bilsa. Mero. Hoji Abdug'ofur aka. Dangara. Hafchayda. Shibali. Shibali. Az nohiya Shartuz dehay Paxtabod. Har dushta yaxta buz. Umid Xudo qilib deydi Allohu akbar. Ey bacha, Hamja ya pahlavon shinoxta Jumhuriyat Tojikiston Rustam pahlavon istodagi mega bu maydon bubron aka. Rustam pahlavon asti. Bu aka. Marhamat bu aka maydon. Kabroqon. Qorg'ojon keling. O'tlab ketdimi? Ey o'rtoqlar, mebahshid, men tojiklar uncha namedonam. Mana menga Apyo. Aminga mana sohibi to'y Hoji bobo, Abdug'offar Hoji bobo seyimin bor, yak 5 sol bor seyimin bor to'y dodaga menga. Aminga va seyim go'shtingiz. Mana amin hafta bacha shetasa to'y kardagin go'shtin dodagi. Bu nasib bo'lsa chor kasam metiya. Barayı amin amin yak dua kunimki mana Hoji bobo 80 solda hazır. Mana farzandasham ay 60 45 50 ham ekan. Hamma maydasha mana Emiruldangi to'y kardagi akay Nurulloh farzand chiqati ustadagi. Yak dilish qati duo et. Hammasha dasta bordor iltimos. Ilohi amin. Nasib bo'lsa oyanda boy yakda to'y bita. Umriz daroz sog'i salomat bo'lsa, bu hamma farzandi, nevara, chevara doimo sog'lik. Qaltiq qultiq nakun aka. To'g'ri rosti. Ya zadagima yeganchi. Darsni beqilmay. Iltimos mana hammalaringiz omon bo'lsin. Boshlaringiz doim shunday to'ydan arimasin. Bir-birlaringizga ittifoq bo'linglar. Topganlaringizni bir-biringizga yordam qilinglar. Nasib bo'lsa yana to'y qilinglar. Ilohi amin. Doim boshlaringizdan to'ylanarım. Shu yigitning ham umri uzoq bo'lsin. Yelkasi yerga tegmaydigan bobolariday, otalariday polvon bo'lsin. Yaxshi yoylarga nasib bo'lsa kuyov bo'lsin. Sog'i omon bo'lsin. Shularning ham yana uylanish to'yini shu hoji bobom ko'rib yursin. Ilohi amin. Allohu akbar. Ey rahmat. Hammalaringizga rahmat. Polvonga nasib bo'lsa yana beraman deyapti. Bugungi o'yinni 8 bloger bet to'yda 200 dollar taqdim beradi. Hoji Bir ikki bloger. 5 tamam. Rahmat. Valijon. Ay Qizilobod. Ikkasi mayli. Ikkasi duo talabay. Nasib bo'lsa Alloh farzandiya. Nasib bo'lsa mehir to'y metam sog'i salomat uchun doim aysara to'y. Allohu akbar. Rahmat kalom. Ey polvononi aziz, ey. Aql bering, ey. Ikkiga fayoqi. Sarti sarti. Sarti polvonjon har jam nashida. Asbi diga ishlamayman. Marhamat. Ey o'rtoqlar. Ana amin dadarim omadki yak dua et xalq nasib bo'lsa hajda birar. Ota onasini hajga yubormoqchi ekan shu ukamiz. Nasib bo'lsa hajlarga borib, shu o'g'illariga tilasinki, yana shunday hajlarga borsa o'g'illari ham sog'i salomat bo'lsin, boshi to'ydan arimasin. Tamam. O'chat xursand meshadi, zanib bo'shat, zanibku inson vahshiy xursand meshadi. Ne bacham, hame super tovoqa aka Muhammad pahlavon girib, biyo da maydon aka. Ina. Girib aka Muhammad. Biyo aka Muhammad bishin. Aka. Pahlavon aka Ulug'bek da maydon bishin. Aqib aka. Görəs bu. Oba! Oba! Gap nadaru. Muhammad az noyani Rudaki. Namish aka. Namishida. Muhammad giribdi tabaqa. Ardish mesha. Ҳамин дута паҳлавони шинохтаи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар майдони дигарро берун бирояд ака. Қафо, ақиб, ақиб ака. Паҳлавони ака Улуғбек дар майдон мешинад. Ақиб, ақиб ака. Ҷорас бу. Binayesin, qadrli Aznoyi Muhammad Aznoyi Rudaki. Boloshda 500 so'm bekor, 4 sola 5 sola asp. دارن. آمین. خدا قبول کرد. الله اکبر. پهلوان صدرالدین صدرالدین قطع محمد عطا میدان ای خاکک بوده، نامش پرسیز فیض‌الدین نام داشته است. همه دو طلب داشته. همین بچه های خدا اقبال کرد، همه خیلی پهلوان شود. الهی آمین. خدا برار کرد. بچه های کلون شد ماهر. Bro, qafo, qafo aka. Qafo bizani. Bro, bro. Suratgiro. نمیفهمم aka. بخیز aka. همه مردم میگه تماشا کرده میگه نادیده میگه. بخیزن aka. بخیزن aka. خیلی بخیزن aka. تا خورده بگیرین aka. ممکن نیست گفته من بغیر شما aka یگان چیز ندارن aka. بخیزن aka. بیا aka. همه کس aka. بغیر تو نیست. بخیز. بخیز aka. همه بخیز. برو aka. برو aka. برو aka قفا. ها قفا بشین aka. بخیز بخیز aka قفا بشین aka. Aka همه که مردم طلب کرده است بگو گفته است aka. هیچ چیز نیست aka. همه مردم همه که طلب کرده است aka بگو گفته بگو aka. هیچ کم نیست aka. خودم هم شما ندونم aka. پهلوان aka. یا الله محسن aka. Aka بیرون ایستاده صورت گیرین aka. چند که باشه در بیرون ایستاده صورت گیرین aka. ممکن نیست گفته استن aka. ببرون aka. دو تا بلوغ همه دو تا صورت گیرین aka. ماندگی همینجا. ببرون ببرون یکی. تا خورده تا خورده گیرین aka. مایل تا خورده گیرین aka. یا چرا استن aka. یک بخچه 100 تومان پول. کی باشه باید میمانیم. بیایین امانت میکنم. کی باشه میگیره؟ حاضرش با یک بخچه 100 تومان پول.